1 may kuni Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumani sudida bezorilikda ayblanayotgan fuqaroga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ma'lum qilinishicha ayblanuvchi fuqaro voyaga yetmagan qizga nisbatan behayo harakatlar qilib, uning qo'lidan tortib bo'ysundirishga uringan. Qiz qarshilik ko'rsatgach, yuziga qattiq urgan. Siz kadrda ko'rib turgan mazkur voqea joriy yilning 3-fevral kuni taxminan soat 17:10larda Mirzo Ulug'bek tumani Bo'zbozor ko'chasida sodir bo'lgan. Unda ayblanuvchi katta yo'lda 2006-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan qizga nisbatan behayo harakatlar qilganini ko'rish mumkin. Qiz qarshilik ko'rsatgach uning yuziga urib, voqea joyidan qochishga uringan. O'tkazilgan sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, voqeada jabr ko'rgan qizning pastki labi qon talash bo'lganligi aniqlangan. Tanishmoqchi bo'lganman. Orqasidan yurdim. Keyin shu metrodan chiqdim. Ismin nima, yaxshi qiz, tanishilodis deganimda keyin u indamadi. Keyin men shilqimlik qildim. Shilqimlik qilganimdan keyin u bitta-ikkita urganda men ham jahlim chiqib, men ham urardim yuziga. U qizni birinchi marta ko'rishingizmi yoki avvaldan tanirmidingiz? Yo, birinchi marta ko'rishim. Nega qochib ketdi? Uzr so'rash imkoniyati bor edi-ku. Endi mashina kelib qoldi, keyin qochdim. Qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Pushaymonman. Ha, undan keyin uzr so'radingizmi ulardan? Hech uchrashmadingizmi? Yo'q, undan keyin uchrashmadik. Shuningdek, jabrlanuvchining onasi ham fikr bildirib, o'g'lining ruhiy holati yaxshi emasligi, aqliy rivojlanishda o'z yoshiga nisbatan ortda ekanligini aytdi. Sudya taqdim etilgan hujjatlarda bu haqda ma'lumot berilmaganligini ma'lum qildi. Shundan so'ng tomonlar, advokatlar va prokuror fikrlari eshitilib, sud hukmi o'qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi G bandi bilan aybdor deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi G bandi bilan unga nisbatan 2 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosi manzil kolonida o'tash belgilansin. Jazo o'tash muddati 2024 yil 13 fevral kundan boshlab hisoblansin. Manfaatdor tomonlarga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zarar bo'yicha fuqarolik ishlari bo'yicha sudga murojaat qilish huquqi borligi tushuntirilsin. Sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin.